بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Bu mavzu insoniyat yaralgandan beri inson zotini qiziqtirib keladi. Taqdirda nima bo'lishligi, ertaga uni nima kutayotganligini bilishni xohlash. Alloh azza va jalla o'zini huzurida qoldirib qo'ydi 5 ta ilmi. Innalloha indahu ilmus sa'a va yunazzilul ghayth va yarhamu ma ya'lamu ma fil arham va ma tadri nafsun madza taksibu ghadan. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Mana shu 5 ta ilmni Alloh taolo o'zini huzuriga qoldirdi. Na bir muqarrab farishtaga ham, na bir ulug' anbiyoga ham bu narsani bildirmadi. Qazoi qadar. Agar o'sha paytda mana qilganimda, hozir mana bo'lmas edi. O'sha paytda bunday qilganimda, undoq bo'lmas edi. Qazo va qadar. Astagfirullah. مَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي أَنْفُسِكُمْ إِلَّا فِي كِتَابٍ مِنْ قَبْلِ أَنْ نَبْرَأَهَا إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ. Allah Azze ve Celle Kur'an'da merhamet kıladı. Ne yerge ve ne özlerinizge bir an musibet yetmez. Meğer yetse biz onu payda kılışımızdan ilgari kitapta bulur. Bu Allah'ki asandır. Üstelerge ne musibet kegen bosa? Yerga qanaqa musibat kelgan bo'lsa, shu musibat kelmasdan avval taqdirga yozib qo'yilgan. Sizlar buni hech narsa qila olmaysizlar. Hukm aytildi, taqdir bitildi, qalam ko'tarildi, sahifa qurildi, tamam, ish bitdi. Bizi ustimizga birodarlar, Alloh taqdirga yozgandan oshchasi ham kelmaydi, kami ham kelmaydi. Mana shu iymoningiz komil bo'ladigan bo'lsa, mana shu e'tiqod qalbingizda mustahkam o'rnashgan bo'lsa, dollar nech pul bo'lishi sizni qiziqtirmaydi. Endi nima bo'lar ekan? Kursga qara. Ha nima bo'lardi? Allohda aytgani bo'ladi. 70 so'mdan benzin quyuribmiz. 70 so'mdan benzin quyuribmiz, birodarlar. Yana benzin qimmatlagan sari katta obyomli mashinalarni minyapsizlar. Jiblarni qaranglar ko'payganini. Alloh seni shu mashinani minishini peshinanga yozganmi? O'sha benzinga yarasha pulni ham beradi. Ma'qulmisan? Qazo va qadar. Qadar degani belgilash degani, taqsimlash degani. Qazo degani ana shu belgilangan narsani amalga oshirish degani. Alloh taolo aytadi: "Astagfirullah, inna kulla shay'in xalaqunahu biqadar." Albatta biz har bitta narsani taqdir bilan, o'lchov bilan aniq yozib qo'yganmiz. Qancha nafas olasan, qancha ovqat yeysan, qancha suv ichasan, hamma narsa hal qilingan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana ana shu taqdiri azal bitilishligi haqida aytgan hadisida shunday dedilar. Alloh avval qalamni yaratdi va unga yoz dedi. Qalam nimani yozaman dedi. Alloh taolo qalamga dedi: "To qiyomat qoyim bo'lgunicha bo'ladigan hamma narsalarning miqdorlarini yozgin." Fajaral qalamu fitilkassa. Ana shu soatda qalam yozishni boshladi. Qalam yozib bo'lib ishini bitirganidan keyin 50 ming yil o'tib osmonlar va yer yaraldi. Taqdir bitilgan paytda hali osmon ham yo'q edi, yer ham yo'q edi, biz ham yo'q edik. Seni birodar boshinga tushgan narsa adashib boshqa yoqqa ketmaydi. Seni qo'lingga kelgan narsa adashib yana boshqa yoqqa ketmaydi. Ya'ni sen uchun yozib qo'yilgan narsa albatta senga keladi, senga yozilmagan narsa albatta senga kelmaydi. Agar mana shunday ishonch e'tiqod qalbingda mustahkam o'rnatsa, tubinga mana shu tushuncha o'rnashadigan bo'lsa, hayoting zo'r bo'lib qoladi. Musibatlar sen uchun Allohning hadiyasi bo'lib qoladi, chunki gunohlaring kafforat bo'ladi u musibat bilan. Mehnatlar rohatga aylanib qoladi. Hodisalar esa mukofotga aylanadi. Inson dunyoda yashar ekan ustiga yaxshi kun keladi, yomon kun keladi. Bu Allohning taqdiri. Astagfirullah.
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Albatta sizlarni sinaymiz deyapti Alloh taolo. Xavf xatar bilan, qo'rquv bilan, ochlik bilan, molilarga, joningizlarga bir talofat yetkazishlik bilan, meva chevalarni kamaytirishlik bilan imtihon qilamiz. İmtihon uchun keladi shu narsa, yozilgan. Shunda alladina iza asobatuhum musibatun qalu inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Biror musibat kelganda, yozilgan musibat keldi peshanasiga, yozilgan musibat tushdi ustiga. Shunda albatta biz Allohning bandalarimiz va albatta Allohning huzuriga qaytamiz deydigan sabrlarga xushxabar bering. Mana musibat sizga foydasi foyda bo'lib qoladi. Ustingizga kelgan musibat foydangizga aylanadi. Chunki musibat kelganda Allohning taqdiri, Allohga qaytib boramiz, alhamdulillah degan bandaga shu musibatni orqasidan savob bor. O'shuning uchun aytildi, musibatlar senga hadiya bo'lib qoladi deb. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, mo'minning ishi ajoyibdir. Hamma ishi uning foydasiga. Yaxshilik taqdir qilingan bo'lsa, ustiga yaxshilik kelsa, shukr keltiradi, savob oladi. Musibat kelsa, rozi bo'lib sabr qiladi, yana savob oladi. Mo'minning ishi ajablanarli. Ustiga kelgan yaxshilik ham uning foydasi, ustiga kelgan musibat ham uning foydasi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana Abdulloh ibn Abbosni yosh bola ekan, ulog'iga uch qashtirib olib turib qilayotgan nasihatini ko'ring. 10-12 yashar bolaga Rasulullohni berayotgan ta'limini ko'ring. Ya'ni mana shu yoshda inson dunyo qarashi shakllanadi-da. Siz yuzda qaysi tushuncha, qaysi tasavvur bilan yashayotgan bo'lsangiz, bolangizda ham shu tasavvur bo'ladi. Rasululloh aytibdilar-ki, "Ya g'ulam, inni uallimuka kalimat." Ey bola, dedilar Rasululloh, "Men senga bir necha kalimalarni o'rgataman. Allohning haqlarini saqlagin, u zot seni saqlaydi. Allohning buyruqlarini bajar, Allohning hukmini saqla, Alloh saqlaydi. Allohning haqlarini saqla, uni qarshingda topasan. Ya'ni bir muammoga kirsang, Alloh ro'baringda bo'ladi, yordam beradi. Agar so'rasang, Allohdan so'ra, agar ko'mak tilasang, Allohdan tila. Bilginki, butun ummat yig'ilib senga biror zarar yetkazmoqchi bo'lsa, Alloh yozganidan ortiqcha zarar yetkazish olmaydi. Butun ummat yig'ilib senga foyda keltiramiz deysa, Alloh yozganidan ortiqcha foyda keltirish olmaydi. Chunki rufiyatil aqlam va jaffatis suhuf. Qalamlar ko'tarilgan, sahifalar qurigan. Alloh yozganicha qiladi, zararni ham, Alloh yozganicha qiladi, foydani ham. O'shuning uchun mo'min odamni biror bir narsa va'da qilib ishontirsa xursand bo'lib ketmaydi. Biror narsani aytib qo'rqsa vahimaga tushib ketmaydi. Kim aytgani bo'ladi? Allohni aytgani bo'ladi deydi. Qalamlar ko'tarilgan, sahifalar qurib bo'lgan. Yana bir rivoyatda aytadilar Rasululloh, "Wa alam annama axtoka lam yakun liyusibka." Bilginki, seni nima chetlab o'tgan bo'lsa, senga tegishi yo'q edi taqdirda. Va senga nima kelgan bo'lsa qo'lingga, shu narsani kelmasligi yo'q edi taqdirda. Peshonangga yozilganmi? Albatta keladi. Peshonangga yozilmaganmi? Kelmaydi. Senga yozilgan narsa xato ketmas. Xato ketdimi? Demak, u senga emas. Qaytar beraymi? Senga yozilgan narsa xato ketmas, qo'lingga keladi. Endi xato ketdimi? Demak, seniki emasdi u. Ma'qulmi? Rasululloh Abu Hurayra roziyallohu anhuga aytdilarki, "Ey Abu Hurayra, qalam sen yo'liqadigan narsalarni yozib qurib ham bo'ldi." Tamam, tamam. Yana aytadilar Rasululloh, "Ihris ala ma yanfa'uk." Senga foydali bo'lgan narsalarga intilgin. Allohdan yordam so'ragin, ojiz qolmagin. Undoq qilganimda unday bo'lardi, bundoq qilganimda bunday bo'lardi demagin. Balki bu bo'lgandan keyin shu ish. Bu Allohning taqdiri, Alloh o'zini xohlaganini qildi deb qo'ygan. Bo'ldi, qalbing xotirjam. Bo'ldi, qalbing xotirjam. Zo'rda buchi. Yutkizdingiz, 5 yutorg yutkizib qo'ydingiz. 10 sekund qolganda gol qo'yib yubordingiz. Bo'lmasam joningizni jabborga olib yugurdingiz, yeldingiz, himoyaga o'tdingiz, hujumga o'tdingiz, hamma sababni qildingiz, yutkizib qo'ydingiz.
Bitti gol yetmeye kaldı. Endi çıkıp durup birbirimizin anıma kırmasını gerek. Endi o zaman kaza kadar ki iman keltirgen adam bulan futbol oynasın gelmez akılasın. Ha demeyin mi ama gereken? Raketken kolumdan düşüp yattı da ayağımı tüyelip sıyıklan. O şey ayağını sıyıklan tırarken kim? Ahri gudardı kırıyken indi. Allah! Kolumdan ne mi düşüp yattı? Bugün yutkuz için gerek idi. Bol da razı bol. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etediler. Allah bandasiga takdir kılgen narsa banda üçün yakşiliktir. O takdir sizin nazarınızda yakşilge o şey yaptı mı? Yaman o şey yaptı mı? Farkı yok. Sizge şu nasıl takdir kılındı mı? Şu nasıl sizge yakşı. Misal. Musa ve Hızır aleyhisselam onların kıssasına müracaat kısık 12-15 kekirgen yaş balı oynayatıydı. Hızır aleyhisselam şunu da yapardı da şunu da soyup öldürüp koydu. Ota anası musibat de bildi. Musibat. Yaman boldu da böyle yaptı. Yok. Bu kıssanın nihayesinde Hızır aleyhisselam ne demek öldürgenliğini aitti. Bu Allah'ın büyürüğü idi. Ne mi için katıl kılındı? Bu balı katta bu yanı da şirkke, küfürge, masiyetke kirip getip ota anasını hem kafir buluşu sebep bu kalarıdı. Şunun için Allah Teala op koydu, onun için sağlık farzantı verdi. Şunu yapsın mı? Sizi üstünüzde kanaka takdir boğan bulsa bu yakşelik siz için. Öşün için elhamdülillahi rabbil alemin deyin. Demesizem şu halat. Desizem şu halat. Allah senge takdir kıyanlarsa birader elbette yakşilik boladı. Şunu bu oldu mu? Demek şunu bir de yakşilik var. Yıllar ötkenleken köresen. Öşün ki ülenme genin, doğru boğan eken. Yakşiyem öşüreyiz ki ülgüme genim. Samuliyet kummaptı deyisiz. Ungacha sıkılıp, propyada boğulup, kızıl yürüp, şu hulas bakır çakır kılıp geliyordunuz, ülgümadeyiz. Üçüp yetti samoliyot. Monço puldan kaldım da odayız, keyin bilse samoliyot konmaktı. Tahkik Allah Azze ve Celle bir mumun bendeki musibatını takdir kıladı, mumun hafa boladı. Lekin bana şu musibatta arkası da, kança bir yakşililer barligini ve kança yamanlilerden tosul işliğini bilmiydi de, Hızır aleyhisselam keymanı teşip koydu. Kaytamız şu kısa gene. Kemanı teşip koydu. Kemanı egesi sahil, nargi sahil gibi bar güçü bir balığa kılıp çöküp yetküdüğü balı yeti vardı. Kemanı teşil gene de kemacı ne mi dedi? Yaman buldu. Keman talafat gördü. Şimdi çıkın buldu. Maçsapar ki topkan pulumunu makalaman kemanı sarfleyemen de yaman buldu deyip durdu. Aslı yakşı bop çıktı. Nargi tamamdaki dengizine nargi sahilideki padişah kegen hamma bütün kemalarda şart tartıp koyatıldı. Demek mumun sen, senge Allah ne mana takdir kıyken bulsa bilgin ki bu senin için yakşı. Köyününge yok adıgen işi bulsayam, köyününge yok midigen işi bulsayam. Allah'ın senge kıyken takdiri senin için yakşı. Muhammed Ali, kim o? 20. asırının en uluk sporcusu deyiladi. Şahsiyeti bir güçlü boyan adam. Özünü davrada küçük kuvveti tolgan payeti de özünü kariyerasını çok kısa yetken payeti deneme degen men en büyük men degen. Men en büyük men dedi. Keyin Allah da Allah bir dert verdi onge. Bilasılar. Şu adam hareketlenişi kıyım bu kaldı. Kaltırıp kaldı kolları. Keyinchalik ömrünün oxiriga borganda gapirishi ham qiyin bo'lib qoldi. O'sha vaqtga kelib turib aytadiki, qarang, 20-asrda eng zo'r sportchisi, juda ham aqlli, xushli, ongli odam bo'lgan. Intervyularini qaranglar-da, ajoyib bir aql egasi bo'lgan, islomni qabul qilib musulmon bo'lgan. Ismini o'zgartirgan, o'zi Cassius Clay bo'lgan o'zi ismi. Lekin islomni qabul qilgandan keyin Muhammad Ali deb o'zgartirgan ismini. Shu Muhammad Ali aytadi. Meni hayotimda sodir bo'lgan hodisalarning eng yaxshisi mana shu kasallik. U chempion bo'lganim, eng zo'r sportchi bo'lganim emas. Shu kasal bo'lganim men uchun eng katta yaxshilik bo'ldi. Agar u kasallik bo'lmaganida men o'zimni men eng buyukman deb o'tib ketar edim. Bu esa shirk edi ekan. Alloh meni o'tkazib qo'ydi. Men buyukmas ekanman. Demek birader, öşe kesel bugün payıda şu Müslüman bandası için faydası gibi oldu mu? Akıbatı. Çünkü siz üst düzgü kegen
qazo qadarning makruhi qalbingizga yoqmaydigan narsa ish bo'lgan payt shunday holat kelgan paytda rozi bo'lib qo'ying. Endi qayoqqa ham borasiz rozi bo'lmay. Rozi bo'lsangiz ajr olasiz, savob olasiz. O'sh kun. Norozi bo'lsangiz gunohkor bo'lasiz yana o'sh kun. Va asa antakrohu shay'an va huwa khayrun lakum deydi Alloh taolo. Zotan sizlar o'zingizlar uchun yaxshi bo'lgan narsani yomon ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. O'zingizlarga yomon bo'lgan narsani yaxshi ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Sizlar bilmaysizlar, Alloh biladi deyapti. Tushunyapsizlarmi mavzuni birodarlar? Nima haqida gap ketyapti? Qazo qadarga rozi bo'lish kerak. Rasululloh aytadilar, "Man yuridillahu bihi khayran yusib minhu." Alloh kimga yaxshilikni ravo ko'rsa, uni musibatlarga duchor qilib qo'yadi. Chunki ana shu musibatlar uni agar rozi bo'lib sabr qilib shukr keltirsa, gunohlarini o'chiradi yoki bo'lmasam darajasi ko'tariladi. Bankrot bo'lding, uyingga o't tushdi, molingni tortib ketishdi. Shunga o'xshagan yoqmaydigan ish keldimi? Demak, yozib qo'yilgan edi ekan. O'zi pulni unga bermasam bo'lar ekan. O'zi nadyojniy emas edi. Yo'q, narginga berganda ham ketar edi. O'zi o'sha kuni so'm qilib qo'rmagan ekanman. 107 ga chiqdimi? Ayrim odamlar uxlamadi. Tappati yana 79 so'm 50 tinga tushdi, endi past tushgani. Voy birodar, xotirjam bo'l, xotirjam bo'l. Shu yozilgan ekan-da endi nima qilasan endi? Demak, Allohning ixtiyori shunday bo'ldi, rozi bo'lsang ajr bor, gunohlarga kafforat bo'ladi. Shuning uchun beruvchi va oluvchi bo'lgan Alloh taoloning o'zi ana shu Alloh taolodan rozi bo'lgan, taqdiridan rozi bo'lgan musibat egalariga qilgan sabrlar uchun Allohning rahmati bo'lsin. Qoida. Qadarga rozi bo'lgan odam hargiz xarob bo'lmaydi. Shuni ham yozib olinglar qalbingizda bir chekasiga. Allohning taqdiriga, qazosiga rozi bo'lgan odam hech qachon xarob bo'lmaydi. Chunki shu pul yo'q edi. O'sha pulini yarmi ketdi. 10 yil burun, 20 yil burun yo'q edi shu pul. Yarmini oldi Alloh, yarmini qo'yib qo'ydi-yu. Alloh beruvdi, Alloh oldi dedi-da. Endi o'shaqa katta pulni yo'qotganlarga haqiqatan Allohning rahmati bo'lsin. Agar sabr qilsa rozi qilsa. Chunki peshonangga yozganda shuni bolar, nima qilasan endi? Qayerga borasan endi? Chunki Alloh qilgan ish haqida hech kimga hisobot bermaydi, balki bandalar hisobot beradi. Bilib ol birodar, aniq bilginki birodar, qazo qadarga iymon keltirmas ekansan, hech qachon qalbing xotirjam bo'lmaydi. Qazo qadarga iymon keltirmas ekansan, hech qachon qalbing xotirjam bo'lmaydi. Nafsing orom olmaydi, asablaring tinchimaydi, shaytoniy vasvasalar tugamaydi. Kim aytgani bo'ladi? Kim aytgani bo'ldi? Alloh aytgan bo'ldi. Chunki qalam ko'tarildi, sahifalar quridi. Shuning uchun yiqilib ketishi aniq bo'lib turgan devorni ushlab qolaman deb o'ylama. Sen suvni oqishidan, shamolni esishidan, shishani sinishidan saqlab qolish imkoniyatim bor edi deb o'zingni g'amga tiqma. Chunki sindimi, demak sinish kerak edi. Burning yerga ishqalansa ham, dod desang ham shunday bo'lish kerak edi, bo'ldi. Qazo albatta amalga oshadi. Faman sha'afal yu'min va man sha'afal yakfur. Kim xohlasa iymon keltirsin deyapti Alloh, kim xohlasa bunga kofir bo'lsin. Allohning yeri keng, ammo qazo qadar kelib qolsa, osmonlar ham torlik qilib qoladi. Allohning yeri keng. Bu yerda musibat bo'layotgan bo'lsa, boshqa joyga borsangiz qutulishingiz mumkin. Bu sabab xolos, lekin musibatni kelishi taqdiringizga yozgan bo'lsa, osmonlar ham torlik qilib qoladi. Kimda kim Allohga tavakkul qilsa, Allohning qadariga rozi bo'lsa, tahqiq iymonini qoyim qilibdi va ikkala qo'li bilan ikkala oyog'ini yaxshi amallarga bo'shatib qo'yibdi. G'azab, ohvohlar, shikoyatlar to'lqiniga duchor bo'lmasin avval taqdirga rozi bo'l birodar. Alloh yozgandan oshchasi bo'lmaydi deb ishongin. Afsus nadomatga botib qolmasdan avval qazoni tan ol. Savol. Kim xotirjam yashaydi bu dunyoda? Qazo qadarga taslim bo'lgan
va undan rozi bo'lgan odamlar. Bu ham qoida. Kim xotirjam yashar ekan, taqdirga rozi bo'lgan, qazoi qadarga taslim bo'lgan odam. Sen ustingga senga yoqmaydigan ish kelmasligi uchun nima sabablarni qilish kerak bo'lsa qilding. Hamma hila choralarni amalga oshirding. Lekin shunday ham keldimi? Demak, taqdir ekan. Hikmat qachoniki Alloh o'zining amrini, qadarini yuzaga chiqarishni istasa, o'sha vaqtda, o'sha lahzada aql egalarining aqlini olib qo'yadi. Nima degani bu? 30 yildan beri mashina purishlik qiladi biroq. Shu ishni piri bo'lib ketgan. Endi bizni tilda yeb qoladigan kuni keldi. Zararga kiradigan kuni keldi. Qarab turib, kuppa tuzni bahrayib, kuzi pulonga mashina olib turibdi-da. Bo'lmasam qancha odamlarda shunaqa bir kuyib qolmasligiga sabab bo'lgan, ko'rsatgan, bir qarab ajratadigan odam, lekin o'ziga kelganda kuydi-da. Endi nima deyish kerak? Demak, Alloh taolo bugun kuyishimiz yozgan ekan. Tushunyapsizmi? Bir kun keladi-da o'zi shunga pachamashinga to'g'ri kelib qoladi. Demak, Alloh o'zining qadarini amalga oshirishlikni xohlagan payt kelganda aqlli odamlarda aqllarini o'chirib qo'yadi aqlini. Yana qadar kelib qolganda, qazo kelib qolganda hikmat ko'zini to'sib qo'yadi. Hozir gapda aytadi shagitiga. Do'konda do'kondor shagit oldi aytadi. 20 yillik do'konda ishlash tajribasi bor. Shagitga aytadiki, ko'chadan biror bir narsa ko'tarib kelsa olma deydi. Chunki o'g'irlangan bo'lishi mumkin deydi. Biror bir tuzoq qo'ygan bo'lishi mumkin deydi. Deydi-da bir kun keladi o'zi shunaqaga tushib qoladi. Chunki Alloh taolo bugun shu ishni amalga oshirishligini, shu ishni ro'yobga chiqishligini xohlagan ekan, tamom. Ko'rib turib, bahrayib turib, qoqilib turaverasiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Va in asobaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kaza va kaza." Agar senga biror narsa yetsa, ya'ni bir musibatga o'xshagan narsa yetsa, agar men undoq qilganimda undoq bo'lar edi, bundoq qilganimda undoq bo'lar edi demagin. Buning o'rniga bu bo'lgan ish Allohning qadari, Alloh o'zi xohlagan ishni qildi degin. Albatta, agar so'zi shaytonning amalini ochib yuboradi. Shuning uchun bo'lib oldimi? Tamom, yo'q bu papkani. Xulosasini ol, tajribasini ol. Bundan keyin senga dars bo'lsin shu ish, lekin andoq-bandoq agar degan gapni gapirma. Endi qorakalaringga quloq solsang, o'tirorish kerakmi peshana yozgan bo'ladi deb deyishadi. Birodar, sen bizni tushunmabsan. Qadarga bo'lgan iymon seni taqdirni kutib uxla demaydi. Qazoi qadarga bo'lgan iymon seni hech narsa qilmasdan o'tirib ol demaydi. Balki o'rningdan turgunda taqdiring qanaqa ekanligini kashf qil deydi. Nima degani? Sen xohlayotgan natijaga sabab bo'ladigan ishni qil degani. Modomiki nima kelishini bilmaysanmi? Zo'r bo'lishiga shu shakaladigan narsani hamma sababni qilasan, shundan keyin nima deysan, nima bo'lsa ham taslim bo'lasan. Demak, Alloh shuni xohlagan ekan. Yana bir ajib narsa, futbol o'ynab yutib oldingiz. Bu yoqqa chiqib olib turib, lekin o'zingizni zaslugalarni aytishni boshlaysiz. O'sha yerda vaqtida pas berdim-da, o'shuning uchun gol urding. Ko'rdingmi finti? Bitta zamah bilan ikkitasini uxlatib, senga berdim, pusta o'rtaga gol urding. Inson yutuqqa erishganda, men undoq qiluvdim, mundoq qiluvdim deydi. Ammo mag'lubiyatga uchrab qolganda esa, taqdir ekan deb sukut qilib turadi. Rasa tushdimi? Yaxshilik bo'lsa, men qildim deydi. Agar yomonlik bo'lib qolsa, taqdirga to'ngaydi. Shuning uchun birodar, insof qil. Yaxshilik bo'lganda ham nima deb qo'yaver? Taqdir deb qo'yaver. Qarang, bu darslar siz bilan biz uchun ikkita narsamizni tuzatadi. Nimani tuzatadi? O'lchov tushunchani, tasavvurni, bizning tilda paniyatlarni o'zgartiradi. Bizga g'arbdan, sharqdan har xil paniyatlar kelib, unday qilsang zo'r bo'ladi, bunday qilsang zo'r bo'ladi deb hamma o'zini nimasini o'rgatyapti bizga ta'limotini. Bizga dinimiz ta'lim bersin. Agar shu tasavvur bilan yashasak, voy ishonavorlar, psix bo'lmaymiz. Nervni bo'lmaymiz, saxir bo'lmaymiz, davlini bo'lmaymiz. Kun o'tkazib yoramiz, bo'ldi ketdi, nima qilamiz endi? Bo'ldi, tugadi. Ol ketmandi. Hada endi yana bir marta.
odamlar psixologlarga borishadi. Nima uchun? Maslahat olish uchun. Hayotga qanday qarash kerak? Ustingizga musibat kelsa qanday unutish kerak? Ularda ta'sirdan qutulish uchun nima qilish kerak? O'tmishdagi muammolarimiz uchun, kelajakdan qo'rqmaslik uchun nima qilish kerak? Endi u psixologlar maslahat beradi. Musulmon odam nima qiladi? Bir musulmon tabibni oldiga bir odam kelib shunga o'xshagan narsani so'radi. Boyagi tabib musulmon edi-da. Aytdiki, hayotda sodir bo'ladigan hamma narsaning taqdiri hali ularni Alloh yaratmay turib 50 ming yil avval yozib qo'yilgan. Tamam. Mana psixolog. Ha birodar, taqdiring hali osmon yer yaralmay turib 50 ming yil avval bitib qo'yilgan. Tamam. Shayx Ali Tantoviy rahimahulloh shunday deydi. Odamlar bilan to'ldir avtobus yo'lda ketyapti. Shahardan chiqqan avtobus haydovchisi u yoqqa bu yoqqa qaradi-da, yo'lda hech kim yo'q. Ozgina yurib turib to'xtadi. Hech kim ko'rinmayapti. Odamlar nimaga to'xtadingiz dedi. Ona oqsoqolni olib olaylik dedi. Qarashdi, hech kim yo'q. Qaysi oqsoqol hech kim yo'q desa, hozir qo'lini ko'tarib to'xtanglar, meni olib ketinglar dedi-yu, ana kelyapti dedi. Odamlar ko'rmadimikin deb turib shunday qaradi, hech kim yo'q. Haydovchiga qarasa, omonatni topshirib qo'yibdi. Demak, shu haydovchini ajali yetib kelgan, ammo avtobusdagilarga ajali yetgani yo'q hali. Alloh taoloning hikmatini ko'ringki, chiroyli qilib to'xtatib, avtobusni rushnoyini torttirib, xotirjam qilib qo'yib turib, jonini oldi. Haydovchini ajali yetgan edi, ammo passajirlarniki emas, chekiga to'xtadi. Alloh taolo aytadi. Likulli ummatin ajal. Har bir millat avlod uchun belgilangan ajal bor. Qachon ajallari yetsa, uni biror soat ketga ham sura olmaydilar, ilgari ham qila olmaydilar. Xotirjam bo'l birodar. Rizqing bormi? Yashaysan. Faqatgina taqdirdagi narsa bo'ladi. Ko'pi ham emas, ozi ham emas. Xulosa, seni boshinga tushgan narsa tushib bo'ldimi? Tamom. Demak, tushish kerak edi ekan. Seni qo'lingga bir narsa kelmasdan chiqib ketdi. Chiqib ketdimi? Tamom. Demak, qo'lingga kelishi yo'q edi ekan. Agar mana shunday aqida, ishonch, e'tiqod seni qalbingda mustahkam o'rnatsa, seni tub-tubingda mana shu tasavvur, mana shunday tushuncha mahkam o'rnagan bo'lsa, hayotda bo'layotgan hamma musibatlar sen uchun hadiya bo'lib qoladi. Mehnatlar rohatga aylanadi, hodisalar esa